Kim bor? Qutqaringlar! Kim bor? Voy, bo'ldi, baqirmang. Nima, birinchi marta liftda qamalib qolishingizni? Yo'q, har kuni liftda qamalib yuraman. Ey, eshityapsizlarmi? Liftda qamalib qoldik, yordam beringlar. Baqirmang, eshitmaydi baribir hech kim. Kimdir balki eshitib qolar. Eshitmaydi. O'tirmaymiz, u qachon kelar ekan deb. Qutqaringlar, yordam! Baqirmang. Kim bor? Ey, eshityapsizlarmi? Eshityapsizlarmi? Kim bor? Ah, Xudoga shukr. Nima qilyapsanlar bu yerda? Lift buzilib qoldi, qamalib qoldi. Sandan hech kim so'ragani yo'q. Madiyora, tegajoylik qildimi? Ay, yo'q a, rostdan ham liftda qamalib qoldik. Nima deyapsiz? Qanaqa tegajorlik? Men nima deyotganimni juda yaxshi bilaman. To'g'risini ayt, Diyora. Agar nimadir qilgan bo'lsa, o'zim adabini beraman hozir. Voy. Tuppa tuzuv shantaj degansiz-ku. Ey, kim shantajchiligini hozir militsiyada gaplashamiz. Nima?